Assalomu alaykum, qadrli musofirda yurgan aziz vatandoshlarimiz. Kecha ana ona haqida chiroyli bir she'r qo'ydik, yaxshi поддержка da bo'ldim. Bugun sevgi, muhabbat haqida sizlar uchun bir chiroyli, bir dilga manzur bo'ladigan she'rlar aytib beramiz. Gohida jon ko'zga ko'rinmay ketar, qalidi ko'nglimni qilolsam ta'mir. Balki Allohimning bergani baxt bu, jahlim bir lahzayu ishqim bir umr. Kechiring nogahon ranjitib qo'ysam, ko'ksimni kuydirar cho'g' bo'lgan ko'mir. Men shunday qadrsiz bir notavon men, jahlim bir lahzayu ishqim bir umr. Aqlim ham begona bo'lar seni deb, ko'ksimga mehrdan taqaman tumor. Netay bilmaysizda azoblangan men, jahlim bir lahzayu ishqim bir umr. Sevishganlarga jo'natib qo'yamiz, sog' bo'lasizlar, salomat.